Hammaga salom, qalaysizlar, tuzukmisizlar, sog'liklar joylar. Короче, прям Piterda havo бомбический. Ay ay. Xullas, hozir ustidan Госуслуг ni ochtirdik endi. Bankdan, короче, biometriyadan o'tish kerak. Hamma bank занят. Sardorchik, nimadir deng. Assalomu alaykum. Hozir boshqa bankka ketyapmiz, endi Alfa bankka, xudo xohlasa. Короче, блин, hammasini bitta joydan, bitta yerdan qilib qo'ysa ham bo'ladi o'zi aslida. Endi kim biladi. Как Госуслуг ni МФЦdan och, biometriya Sberbankdan ol, Alfa bankdan ol, yerdan olasan, keyin sim kartaga kir. Xullas, вообще волокита, короче. Lekin qilish kerak. Sabab qilmasa, уже sim kartalar kuyadi deydi. Endi bizga sim karta kerak birinchi очередь da. Xullas, shu yuribmiz tentirab. Hamma yaxshi kayfiyat. Havo вообще бомбический Piterda.